Storylarda qo'yib borayotgan 25 ta qilingan jentramiz inshaalloh tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin. Moshna yondi. Old Ablisovka qismlari, yon taraflari, stolkalari Black Piano'da qilib berildi. Mana yaqinlashtirib ko'rsataman. Ish sifatiga bitta baho berasizlar. Xo'p, oldiga Amerikanki tepa past LED, orqasiga optra fara taqildi. Tak, mana buni bitta screenshot qo'yasizlar. Jentrasi chiqmoqchi bo'lgan akalarimiz, chunki bizani asosiy auditoriyamiz jentrasi bor katta bo'ldi. Xullas. Tak, salon qismida qilingan ishlarni bitta-bitta sanab beraman. Keramik prodi, keramika qilib berganmiz. Tak, slipoy zona qo'yilgan. Salon qismida dadam ko'rishingiz mumkin, salon qismida polni sideniyalarni, poliklarni hammasini karlik dizaynni qilib berganmiz. Tak, o'rta qismi alikantara cheti nappa koja choklari seriyda bo'ldi. Chunki jentrani ichi qora va seri bilan kombinatsiya bo'ladi o'zi. Abshivkani o'rta qismlari karlex dizaynda xrom fukluchatil qilib berganmiz. Mayda detallarni akoprint qilib berganmiz. Sideni alkantara koja, rul alkantara koja va tarpetga alkantara kojada bo'ldi. Xudo xolisi mashinamiz juda ham skromniy bo'ldi. Ano ko'pchilik redline'dan zerikkanmi deymi? Storylarda qo'yayotganimda juda ko'p odam reaksiya qoldirayotgan edi. Tak, climate control qo'yib berganmiz. Buni ham fukluchatillarni xrom qilib berdi. Tablo podsvetkalari oq bo'ldi. Mikrofoni yo'q edi, mikrofon qo'yib berdi. Yangi tablosini oq qilib berganmiz. Mashina absolyutni yangi 45 km yurgan. Udobstva qilib berilgan. Tak, Malibu'ga start stop qo'yib berilgan. Yangi Magicar 909 pult qo'yilgan. Polni shumizolyatsiya bo'ldi mashina. Tarpetki qismini yana bitta ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin. Choklar juda ham akkuratni bo'ldi. Tepasi nappa koja bo'ldi. Silli kojada bo'lgan. Tabiiy taraflari tonirovka bo'ldi armalan. Juda ham chiroyli bo'ldi mashina. Bar elektronni ruchnoy, hop premier scores, hamma narsalari komplektatsiyasi polni bo'ldi. Rul lekin ajoyib. Mashinani eng zo'r ochadigan narsa o'zi rul. Okam, rul tanlashda adashmadilar. Bu xolisi kombinatsiyasiga juda ham mos tushdi. Sideniyalarni dizayniga moslab karlex dizaynda polik tikib berganmiz mana. Uni orqalari mana shu yonlar bilan yopib turadigan qilib xudo xolisa qilib berganmiz. Bagaj qismlarini mana polikini ko'rishingiz mumkin, hammasi karlex dizaynda bo'ldi. Inshaalloh mashinamiz idealni chiqdi. Ani ko'ngilga yoqadigan mashina bo'ladi. Mana emblemalarni ham Black Piano'da qilib berganmiz, qora qilib mana yozuvlarni yopishtiramiz hozir. Xullas shunaqa ko'ngli yoqadigan mashina bo'ldi. Xizmatlar bo'yicha pastki nomerga telefon qilishingiz mumkin. Mashinani tuningiga, mashinani navrotiga bitta baho berib qo'yamiz, reaksiya qoldiramiz. Juda bo'lmaganda bitta amindan bosib qo'yamiz.